Biz yaqinda Xitoyda Xeli zavodida bo'ldik. Dunyodagi eng katta forklift ishlab chiqaruvchi zavod. Har bir texnika eng zamonaviy texnologiyalar asosida ishlab chiqariladi. Hattoki dunyodagi eng gigant 70 tonnalik forklift ham aynan Xeli zavodida ishlab chiqariladi. Endi shu texnikalar O'zbekistonda. Biz Xeli kompaniyasida O'zbekistondagi rasmiy dilerimiz. Bizdan to'g'ridan to'g'ri zavod narxida xarid qilishingiz mumkin. Biz avtokaralar, shtabilyorlar va transpaletlarni turli xil modellarni taklif qilamiz. Xeli texnikalari tor joylarda, omborlarda, aeroport va zavodlarda, metallurgiya va tog'-kon sanoatlarida og'ir yuklarni ko'tarish uchun ishlab chiqarilgan. Bundan tashqari, bizda avtokaralarga ehtiyot qismlar va O'zbekiston bo'ylab servis xizmat ko'rsatuvchi jamoamiz bor. Xeli kompaniyasini har qanday turdagi texnikalarni qisqa vaqtda yetkazib beramiz. Xarid qilish yoki buyurtma berish uchun biz bilan bog'laning.